Novvotlarga qon ekanda bu ham, ha? O, o'sha bilan. Mana parvozlar tozasi sotuvda. Urushgan videosi Telegram kanalida. Mayda jo'jasi bu. Pashta yozgida. Balacha, juda ham ajoyib. Yo'l kaltaklarni qo'yib berdik. Zo'r. Buni aka ukalar paypoq zo'r, bu paypoq. Paypoq chiqsa xafa bo'lmanglar. Paypoqlar ham qattiq urushadi. Urushgan videosi Telegram messenjerimda chiqasizlar, tashlayveraman. Yozgi jo'jalar, Navruzga o'ynasa bo'ladi o'zidaqasi. Balasiga. Qilari ham вообще. Joning sog' bo'lgur. Tashlayveramiz urushgan videosini, bir maza qilinglar. Ko'rish bepul. Sotib olish pulli xolos. Gannoya deganlarida. Sotuvda. Bitta qo'ying pas. Shunday xirillab qolibdi bu. Voy jonivor. Yaxshimi? Xirillab qolibdi shu. O, молодец, умница. Умница. Shuncha shuncha. Bitta ko'ribman. Shuni ham bir syomka qilganmizni. Aka, bu xo'rozingiz qochiq-u. Nima qilasiz buni syomka qilib degan. To'lov dedi-da, odamdan qo'rqib yuradi. Bitta qo'yib yuboring. Buni otasi oppoq xo'roz bo'lgan aka ukalar. Toza koreyskiy bu variantimiz. 4 kilodan baland. Endi to'lovlar jicha qoldi, urishtirib beramiz. Hay birjon. To'lovda aka ukalar xo'roz o'zini ushatgisi kelmaydi. Sochini tikka tikka qilib oladi. Sababi to'lovda qon bilan chiqadi uni patlari. O'shasiz yoqmaydi ham. Mana jo'jamiz. Tovuqqa o'xshaydi degan jo'ja. Xo'rozlar haqorat qilib o'tiraveradi xeyterlar. Bu aka ukalar bir tulay bo'ldi. Otasi oppoq bo'lgan buni. Urishtirib beramiz, boqaveraylik a. Jicha qopti o'zi. To'lovlar kelishiga. Parvozlar, mana bu Novvotcha endi sotamiz. Buni hamtanasi sotildi Tojikiston Respublikasiga, yana bitta sherigi Andijon shahriga berdik. Bu привозной xo'rozni o'g'li. Tanakash bir makonlar tashladimi? O'shalarga qon bo'ladi bu ham. Bitta qo'ying pastga yurishini ko'rsatib ber. Mana stoykalari. Dahshat. Turishi, yurishi mana shu konkretniy xo'rozcha. Novvotcha. Yo'q, 4 kilo ekan bu. 3 kilo 900 ekan Nazarbek. Mana aka ukalar girrakash yo'lli xo'roz qiziqqanlarga. Va joni sog' bo'lsin. Bu mart oxirida chiqqan. Почти aprel. Ataka patakalarda. Ataka mataka. Atuna matana deganlardan. Ana shu ko'ziga yedi-da ama aka ukalar nargisiga. Ammo ko'rligini bildirgan yo'q, o'rab-o'rab urishyapti. Bitta xo'roz bitta kallaga bitta ko'z yetadi degan xo'roz shu.